Murodjon Kamolov degan birodarimiz. Assalomu alaykum ustoz. Haj safariga boradiganlar boradiganda payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamga salom ayting deyishadi. Shu haqda tushuncha bersangiz iltimos debdilar. To'g'rirog'i bunga o'xshagan narsalar payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamdan sahih rivoyat qilingan Hazrati Umar radhiyallohu anhuga bo'lsa kerak, hajga ketayotganlarida bizni ham duoyinga sherik qil deganlar. Ya'ni duo ijobat bo'lishi mumkin o'rinlarda duoga sherik bo'lishlikni tamanni qilish, orzu qilish, iltimos qilish bu vasila mavzulardan bo'ladi. O'zingiz ham to'g'ridan-to'g'ri Allohga duo qilsangiz bo'laveradi, lekin vasila qilib siz duo ijobat bo'ladigan joylarga ketyapsiz. Allohni vahiysi nozil bo'lgan joylarga, vahiyning shohidlari yashagan joylarga ketyapsiz. O'sha joylarda bizni duoingizga sherik qiling. Eslang deyish Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning sunnatlaridan. Shundan kelib chiqib ulamolarimiz ba'zi o'rinlarda payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamga salovat aytishlikda meni nomimdan ham salovat ayting degan narsani joriy qilishgan bor odamlarni ichida bunga o'xshagan dalillarga ya'ni ergashish bor. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamga shu joyda ham salom aytsak yetadi. Allohumma salli ala Muhammad desak Alloh subhanahu va taolo biz salovatimizni yetkazadi payg'ambar alayhissalomga va bizga 10 ta qaytadan salovat aytadi. Bunga gap bo'lishi mumkin emas. Lekin borgan odamlarga alohida borganingizda meni nomimdan ham salom aytib qo'ying, salovat aytib qo'ying deyishlik xuddi Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni hajga ketayotgan hojiga qarab meni duoingizga sherik qiling deyishlariga o'xshaydi. Buni bir harash tomoni noto'g'ri-ku bu hech qanaqangi bunaqangi narsa yo'q-ku bid'at-ku degan har xil qattiq borishlikka hojat yo'q bu narsalarni